Mongoliya ham Qirg'izistonda egallagani qilichdan kirmagan. Chegaraga yaqin kelgan. Men 500,000 askardan mana shu yerga keldim. Xorazmga ketyapman deganda, Xorazmga ketyapman. Xayrxonga qarshi degan. Xayrxon Karvonini o'ldirganda, davlatini olgan. Degandagi senlar ozchilik, qanday meni to'sasan desa, o'zbek tug'anlarimga qilishing bilan ketyapsanmi? Biz o'tkazsak borasan, bo'lmasam yo'q degan. Shu ozgina jik 500,000 odam senlarni вообще o'ldiryapti, yo'q qilib yuboradi desa, ko'ramiz, посмотрим degan. Зато умрем с честью degan. Ya tegma bo'lardi degan. E bular ko'pgina bo'lsin, bular ko'payishi kerak degan. Bular ko'pgina bo'lsin degan. Mana O'zbekistonga Xayrxonda Xorazm xonini yo'q qilgani ketyapman desa, bu bizni tug'anlarimiz, bu qo'shni bo'ladi. Avval biz bilan kurashasanmi degan. E shu qo'rqmayapsanmi? Men Chingizxonman, ey desa, kim bo'lmaysan menga desa, erkakmisan degan. Erkaksanmi degan, erkakman degan. Ha, bo'ldi, keyin kurashga tushasan degan. E tegma, bularni ko'paytirish kerak. Bo'ldi deb turib, manaqasi Qozog'iston bilan aylanib, Qozog'iston bilan Chimkent tomon bilan o'tadi. O'zbekiston tomonga boshqa tomon bilan o'tadi. Qirg'izistonda O'shga Mongolda qadami bosilmagan, kelmagan.